Assalomu alaykum qadrdonlar. Universal mavzu kanalini doimiy kuzatuvchilari, do'stlar, bugungi mavzuimiz bomba mavzu bo'ladi. Ya'ni videoroligimizda darvozalarni, zo'llarini ko'rsatamiz. Hozir siz tomosha qilyapsiz yaxshi fasondagi darvozalarni. Ya'ni mana shu darvozalarni ko'rsatib chiqamiz narx-navosi bilan tanishtiramiz. Mana shu darvozalarni stenkasi, ya'ni listini qalinligi qancha va profillari qanaqa va narx-navosi nech pul. Shularni ko'rsatamiz. Qaytgancha do'stlar, qaraylar, yarim bahosiga mana shu darvoza beriladi. Videorolikda tomosha qiling, oxirgacha mana shu darvozaning narxi qancha deb aytsa, salkam yarim narxiga beriladi. Demak, videorolik ancha foydali bo'ladi, sababi mana bu darvozani qarang, shtampovka darvoza, salkam qo'l mehnatiga o'xshaydi. Shularni ham ko'rsatamiz. Bundan tashqari, mana bu yerda arzonlashtirilgan darvozalar bor. Ya'ni cho'ntakbuk darvozalar. Bu yerda esa mana tomosha qilinglar. Nima desa bo'ladi? Yangi qimmatroq darvozadan ko'ra ancha arzon, eski, eski ketgan darvozadan ko'ra sal qimmatroq. O'rtadagi darvoza. Sizlarni mana bu darvozalar ham kutyapti videorolikda. Bular esa reklamada turib qolib ketgan darvozalar. Yana undan ham tashqari, mana bu eski darvozalar bor. Bunaqa darvozalardan mana bu yerda ham juda ham ko'p. Juda ham ko'p yotibdi bu yerda va mana bu arzon eski darvozalarni ham ko'rib chiqamiz, narx-navosini o'rganamiz. Demak, azizlar, qaraylar, videorolik ancha foydali bo'ladi. Agar siz kanalga hali a'zo bo'lmagan bo'lsangiz, a'zo bo'laling. Chunki mana bunaqa eski darvozalarni ham ko'rib borishingiz mumkin. Unday bo'lsa, adres bilan tanishtiraman. Adres Namangan shahri Shamshiboy bozorini yonida joylashgan. Biz asosan bilasiz odatdagidek mana bu yerga nomer yozib qo'yamiz. Telefon qilasiz, istagan vaqtingizda sizga lokatsiya tashlashadi. Va siz mana shu yerdan qiynalmay topib kelishingiz mumkin yoki dastavkasi bor. Demak, unda videorolikni boshlaymiz. Do'stlar, qaraylar, agar erinmasangiz, sizga malol kelmasa, bittadan like tugmachasini bosib qo'ysangiz, sizdan g'oyatda minnatdor bo'lgan bo'lar edim. Qani unda boshladik. Qobil xon, yaxshimisiz? Sizlarga yaxshimi? Alaykum assalom. Rahmat, rahmat. Hozir Qobil xon, qarang, yangi darvozalarni tanishtirib chiqamiz. Narx-navosi bilan, ha? Kvadrati necha pul, splashnoy narxi necha pul turadi, qalinligi qancha? Keyin sizda eski darvozalar bor. Ha, bir qator hozir yangilarni ko'rsatamiz. Yangini qimmati, arzoni o'rtacha baland, keyin oxirida eski darvozalarimiz bor. Sketga tushgan darvozalar, yangiliklar ko'p, xudo xolasa. Sizga hammasini birma-bir tanishtirib o'tamiz, xudo xolasa. Boshladik. Unda mana shu yangi darvozadan boshlaylik. Bu darvozamiz oka endi haytek darvoza, haytek forma, shu soqqali fason deydi. Eng oxir chiqqan modadan. Zamoklar keladigan bo'lsa, oka Milano Zuber zamoklar, lekin o'shanda bilsa bo'ladi. Mana listlar 1.8, sumkali 2 qavat. Mana tagidagi listi ham 1.8, ustidagi listi ham 1.8. Ha, mana yondagi asosiy yuk ko'taradigan shvellar, ikki yoni tagi shvellar oka. Ham buni e'tibor mana oshiq-moshiq turibdi. Pachimlilik. Pachimlilik qo'yish sababi oka, darvozamiz yuki katta, og'ir. Pachimlilik zamon anaqa sharniyani qo'yganimizda yengil ochilib yopiladi. Yosh bola ham, 6 yoshar, 7 yoshar bola ham bemalol ikkita katta qanot ochib yopaveradi. Kraskasiga qanaqa garantiya to'g'risini? Kraskasiga bunga 3 yilga garantiya beramiz. Devu kraska, shu banishli mokri asfalt matvi. Yaltiramaydi, oftobga, suvga chidamli. Skromli ekan, ha, nejni. Skromli fason, i manunni ishlagan profillar oka. 1.5lik stenada qalinligi tanishingiz 1.5lik sergili profil, qalin. Dog'iz hammalasiz joy-joyda skrom tepa qismlari oka 1.8likda lazer qilib havo aylangan ham, vidga ham qo'yilgan. Endi buni 1 metr kvadratda qancha bo'lyapti? Buni oka 1 metr kvadratini 1.250.000 so'mga beryapmiz. 2 qavat shumkalik O'zbekiston bo'ylab dastavka ustanovkasi shu aytilgan summaning ichida. Endi qancha bo'ladi mana shu darvoza? Ini 3.40, balandligi 3.60. 12.5 kvadratli darvozamiz 15.300.000 so'mga O'zbekistonning istalgan joyiga dastavka ustanovkalari ichida. O'zbekiston hamda Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikistonga neytral zonasigacha yetkazib berishingizni bilaman. Gap yo'q. Ha, endi mana bunisi keladigan bo'lsa, boshdagi hamma videolarimizni tanishtirib o'tganmiz. Bunikiligi soqqali fasonni pechenniylik, o'rtasida guli bor, bir to'liq rasmlari ham bor, buni qo'yib beramiz.
Bu kofka ilgi. Bunun metre kvadratı 1 milyon 400 milyon çıkardı. 1 milyon 400 milyon. Valla high-tech darvazamızı giyelim. Şu listli diplomat, 2 kavat, 1.8 list. Valla gipkede çıkka. Bile 1 milyon 400 milyon da bu kvadrat metre. 2 kavat, 1.8 çunkalik. 1 milyon 400 milyon. Ha. Şimdi bunda ki gengi okumana bu darvazamız ama strengke çıkı yaptı. Hı-hı. Bile kol mehneti, riflionka 1.3 list. List kaleligi 1.3. Bula kol mehnat manuali svarkada yopishtirilgan orqa tomoni mayda videoda ko'rsatganimdek tekis holatda chiroyli holatda chiqadi buniki. Mana orqa tarafini ko'ryapsiz. Xo'p. Reflyonka mana shu. Reflyonka 1.3 ikkita yoni tagi shvellerli varianti. İkkita yon tagi shvellerlik. Bunda ishlagan profillarimiz ham qalin. 6ga to'g'ri 1.5 tenkalik bu yo'q. Mana ovozini ham ko'ryapsiz. Kol mehnat ruchnoy bu. Razmeri iyniga 3.20, balandligi 3.5 metr. 3.20 ga 3.5 metr. Qalin darvoza ekan. Buni aka 1 metr kvadrati 850 ming so'mda. 850 ming so'm. Ha. O'shanda obshi 3.20 ga 3.5 metr razmerli darvozamiz 9.5 million so'm to'g'ri kelyapti shu. 9.5 million so'm deb biz mana bu darvozani ko'ramiz. Qaranglar, chiroyli darvoza. Bu darvozani bir ko'rinishi ajoyib. Mana aytaman, nimasi? Mana bu yerda sepilgan kraskasi ajoyib. Qaranglar. Qanaqa bu? Buni oka kraskasi hammer delfin kraska deydi. O'zi bunda sepilganda tomir-tomirli bo'lib chiqadi. Buni oka sepilishdan maqsad bu delfin hammer kraskalarimiz bundan bir 10 yil, 15 yil oldin urfga kirgandi. O'shanda o'sha metal haqiqiy kraska sepasiz, kraska metal bilan birlashib ketadi. Bunda umuman haligi bazı joylar ben shtampovkali darvozalarda kuch palasa bo'ldi-yu. Bunda unaqa narsa, o'shani muammosi bartaraf etilgan bunda. Kraska ko'chib ketish umuman mana hammer kraskali darvozalar bo'lmaydi. Palasa bo'lmaydi. Umuman palasa bo'lmaydi. Bunga garantiya. Ozmoz vaqtiga kelib 3 yildan 4 yildan mana bliskisini nomiga o'tishi mumkin. Xolos yaltiroqligi. Blisk kamaydi. Ha, kamaydi, lekin bu palasa bo'lib 100% kraska o'tib yubormaydi bunda. Bu yana qaytadan urfga kiribdi-da. Yana endi kelishi boshladi. Orada yaxshi hozirgi holatda faqat endi sekin bosqich sekin mana shu hammer kraskaga o'tyapmiz. Nimagaki olgan odam ham darvozani kichkina summaga olmaydi. Maqsad darvoza qo'ydirishdan ko'proq xizmat qildirishdi. Chiroyli bo'ldi. Bizga ham mana garantiya berishimizdan maqsad bizga ham o'sha ziyonga kirib ketmaymiz. Mana yaxshi narsani qilib bersak xaridor mijozda ham yaxshi narsani olsa baraka top desa ishimiz yuraveradi. Endi buni qalinligi nechi buni? Buni qalinligi oka 1.3. 1.3. 1.3 qalinlikda. Bunda 6 qator profilli ham qalinlik stenasi 1.3 qora. Sergili. Buni oka 1 metr kvadrati 550 ming so'm. 550 ming so'm. 1 metr kvadrati mana shu darvozani. Endi sizning uyingiz qancha kvadrat bo'lsa, o'shani ko'paytirib qo'yarasiz. Hozir bu qanchaga to'g'ri kelyapti? 280 ga 3 metrli darvoza o'ki. 280 ga 3 metrli darvoza. Bosh 4 million 620 ming so'm. 4 million 620 ming so'mga mana shu razmerdagi darvoza o'rnargan dastavkasi yetkazib berish, qo'yib berish xizmati bilan. Yana endi masalan shu fasonni tanlashdi yoki boshqa fasondagi darvozani tanlashdi. Rangini menga hammer qilib bering, garantiyali deyishadigan bo'lsa, gap bo'lishi mumkin emas, hammer kraska, xohlasa deyu kraska garantiyasi bilan. Mana ham chiroyli chiqadi, ham ko'ngil to'g'imda kraskasi ko'chmasligidan. To'g'ri. Endi biz mana buni ko'ramizmi yoki mana buni ko'ramizmi? Buni ham ko'raveraman. Masalan, hozir tushuntirgan darvozammi bu? Deyu kraskali varianti. Hammer sifat qilib sepilgan kraska yaqinroq olib kelsak, mana buni xol-xol. Lak shunaqa qilib urganmiz, bu kraskani zashita qilib beradi. Bu ham garantiyali, kraskasiga 3 yilga garantiya beramiz buni ham. Xol-xol, xuddiligi tomchi tushganda turadi. Albatta, asosiy bizda hamma urg'uni kraskaga berganmiz. Nimagaki odamlar, klientlar, mijozlarni shubhalangan joyda kraskasi palasi bo'lib o'tmaydimi degan narsa. Xudo xolisa xizmati zo'r. Bu o'rta holatdagi darvozamiz bu. Kraskasi bejirmagan. Albatta, buni 1 metr kvadrat 480 ming so'mlik variant. 480 ming so'm o'zini qalinligi qancha? List qalinligi 0.9. Profil qalinligi 6 ga 1.1 sergili. Tagi tomoni shveller bo'ladi aka. Shveller. Ha, moshna kirgan ezmar qolgan endi qalin yupqaligi qarab narx o'zgaraveradi. Shtampovka darvozalarimiz eng arzoni 380 ming so'mdan boshlab, eng qimmati 700 ming so'mgacha. Demak 380 ming so'm kvadrat metrdan yasab beradigan joylari bor. Bor. O'sha materialni masalan razmer
2.5 metr 2.60 lik bo'ladi qonbosi unga rosa qalin qilish shart emas 0.9 lik da ham qilinsa xizmat qilaveradi nimaga razmer katta emasda shuni ham hisobga olgan dedi 380 ming so'mlik darvozalar do'stlar mana eshityapsizmi 380 ming so'mlik hozir mana shu 400 qancha dedingiz bu 480 ming so'mlik 480 ming so'm bo'lganda mana shu qanchaga bitdi mana shu darvoza shunaqa shu darvozamiz 6 million so'mga bitdi 6 million so'm nechigini ichiydi bu hop iniga 3.5 balaliga ham 3.5 endi mana buni ko'ramiz Bunu hem kraskesini görüyorsunuz, bir galatrak, bir şekilde sepilgen şekilde ya bir şekilde Yok, bu list uzda reflok, şirşavi listiydi. List kalinliğe 1-2. Profilli kalinliğe 1-5 sergili. Tegi tomene ebzaten şiveller koyuladı. Kudu granitke uşağıydı. List uzda zavetsiz koşunakı, bunu hem kraskesine 3 yılıya garantiye bu devu kraske glansivi, mativimiz yaltırok. De. Onun sepkeninizde kraske sepilse, O zaman o şirşeyi bugün hesabıga uzakta bana kurunuş iki yıl vid verdi bana glansivi, bunu sabah bir kola tutmuş oldu. Belki hamı yok lakilanga, kalk o ana krasken zeşi takılıyordu. Bu kaç tane kola? Bu 600 milyonlu var ya da ki bunu bir miktar. Bırak üç mü diye mi kalınlığı? Bırak üç kalınlığı. Aç bırak ki diye Bırak üç diyemiz, çiste ben ana tanışımız bırak ki çıkadı. Kaç gibi bitti şu? Biz bunu hesabını kabaremiz, 340'da, 360 razmirli darvoza. Kurup duramız. 7 milyon 300 milyon so'm. 7 milyon 300 milyon so'm bunu ko'rdik. Klientlar yurishdi. Yana bir darvozalarimizda endi oka. Qaysini ko'rsak bo'ladi? Xo'p, o'shani ko'ramiz. Buni ko'ramiz endi. Bu darvozamizni ko'rasan, modda urfga kirdi. Hozir ko'rsatgan boshdagi high-tech formamizni soqqasini o'rniga, sharikning o'rniga nerjaveka metal qo'yganmiz bunda. Hozir mana nerjaveka Bunu oka şu nerjivekani o'rnida alikafon ishlatsa bo'ladi, tunikafon ishlatsa bo'ladi, nerjiveka ishlatsa bo'ladi. Hamma summasiga kelib taqaladi. Alikafonni qo'yishimizda maqsad qo'yamiz, shu bilan bir xil ko'rinish vid beradi, lekin artilganda u bu narsa teganda alikafon chiziladi. Chizildi. Bu metal, bu chizilmaydi. Bu nerjiveka chizilmaydi. Tunikafon qo'yiladigan bo'lsa u uchib ketadi. Mana bular qirilib uchishni boshlaydi. Bunga xudo xolisa garantiyasini beramiz, o'chmaydi, zanglamaydi bu nerjiveka. O'zi nomidan nerjiveka metal haqiqiy. Bunda okay, listlarimiz. Bu yog'i ham 1.8, ikkinchi qavati ham 1.8, orqalari tekis. Bir qavatlimi bu? Bu ikki qavatli. İki qavatli. İki qavatli. Uni ikkita yoni tagi shveller oka. Shveller mana. Pachimli obязательно bunaqa darvozaga pachimlilik sharnir qo'yamiz oka. Orqa taraf tekis aka. Orqa taraflar tekis oka. İki qavatli bo'lsa 1.8 bitta qavat, ikkinchi qavatchi. İkinci qavati ham 1.8. İkkala qavat 1.8. 1.8. Orasiga 2 kilovat, 1000 vat qilib shumelizatsiya qilib qo'yaveramiz talabga ko'ra. Mana opshn. Mana bunda oka asosiy mana bularni ham cho'k yo'q. Bular ham именно lessi kesib gipkada, stanovni igib qilinga mana bular cho'k yo'q. Zang oqmaydi. Mana cho'k, mana bu yerda. Bu ham gipka, bunda ham cho'k. Mana shu yerdan boshlab cho'k yo'q. Yo'q. Cho'k yo'q ekan mana shu yerlarda. Yo'q, mana mashinalarda hamma narsa bor. Mana bu yerlarda bor lekin. Ha, bular endi stopli hisobida. Stopli hisobida. Hamma narsasi xudo xolisa joy-joyida bo'lgan. Eng zo'r darvozamiz high-tech. Kvadrat metri 1 metr qancha ekan bu? 1 metr kvadrat olsa buniki 1 million 250 ming so'm. 1 million 250 ming. 1 million 250 ming so'm. Shunda nechiga nechi bu? Iniga 3.5 metr, balaligi 3.40. 3.40. Shu nechi kvadrat bo'ladi? Qancha? 14 million 850 ming so'm. 14 million. Hozir ham 15 million so'mda shu tayyor darvozamiz. Tepeleri 1.8 liste lazerde uydurup yasalgan. Hoxlasa şu aç holda qilib beramiz, hoxlasa yopiq holda qilib beramiz, summasiga ta'sir qilmaydi. Mana bu kvartira eshigimi? Bular kvartira eshik, oka. Ba'zilar so'rashadi, temir kvartira eshigidan ham chiqaring. Mana glazoklar bilan hozir sizlarga chiqaramiz. Temir kvartira eshik so'raganlarga. Temir kvartira eshik. Oldi list. Orqa tomoni bundoq ko'rasiz, MDF. Oldini qarang, chiroyli nimaga tez keldi. Orasiga issiq sovuq aylantirib qo'ya olasizmi? Mana. Mana oldi tarafi. Ya'ni ko'chaga qarab turgan zina turgan tarafdagi podyezddagi. Xo'p, mayli, joyiga qo'yib qo'yavering. Nech qavatli darvoza bu? Ikki qavatli. Orasiga stiklovata tashalgan, shunchaki ina buni zamoklab olsa. Zubr zamok. Zubr buzilmaydi, shunchaki. Yo'q, xudo xolisa pishiq zo'r zamok. Ya'ni ochilib yopilishlari yengil. Bu kvartira eshigimiz oka Namangandan beriladigan optim narxi bitta olsa ham 1 million 300 ming so'm, 100 ta olsa ham 1 million 300 ming so'm.
1 milyon 300 milyon so'mdan ekan. Bu Namangandan chiqadi o'n narxi. Yana bor mana bu yerda. Har xil rismkalari bor. Agar kimgadir ma'qul keladigan bo'lsa, katalogini tashlab beraman. Ko'rishadi. Mana buni qarang, mana buni. Bu darvozamiz ham aka, Samarqand fason deymiz, Samarqand fason. Kraskasi buniki rossiyskiy Vika Marskoy kraska. Bu degani endi Jiguli mashinaning kraskasi bo'ladi-yu, lak o'zi bilan. Ko'chma edi bu. Yo kraskasi o'ta zo'r kraska buniki. Polni kesaklari konteyner shvellerdan bo'lgan buniki. Da zo'r ekan. List qalinligi 1.4, 1.8 emas, 1.4 bir qavatli. Bu yer ming o'sha andaqani shtampovkali darvoza 1.3ligidan ko'ra bu qalinroq, ham rushnoy. Xizmati zo'r, ortasida dizmi? 1.4. 1.4, ha, 1.4. 1.8 bitta pastdagi listli pol mexanik darvozamiz, lekin xizmati o'ta zo'r. Profillar 6ga 4, kesaklar nihoyatda baquvvat konteyner shvellar, polni silikon. Mana bu yerda yoriq uchun, havolanish uchun rishotka qilib figura tashlab ketilgan. Mana ularni tumba deymiz, mana gretskiy tumbamiz. Hop, oka bu darvozada kimga yasash kerak bo'ladigan bo'lsa, 1 metr kvadratini 1 million so'mdan qilib beramiz. 1 million so'mdan. 1 million so'mdan qilib beramiz. Buni razmeri iniga 3.40. Balalik 3.48. 3.40 3.48. 12 kvadratli darvozamni shu darvozamizga olib summasi 12 million so'm bo'ladi. Bobodo kimgadir kattaroq, kichikroq razmer kerak bo'lsa, zakaz buyurtmasini tayyorlab beramiz. Yana bitta yangilik, shu darvozamizda 2 dona bor. Bittasining razmeri 3.40ga, balalik 3.48. Yana bittasi seximizda shuni o'zi bir xil ko'rinishda 3.27 ga balalik 3.48 ga bor. Shu ikkita darvozamizda aka endi video qilganimizga ham ancha bo'ldi. Bir oy, bir yarim oy bo'ldi. O'shani andaqasida super bomba aksiya qo'yib yuboramiz aka. Qancha qilib yuboramiz? Shtampovkali darvozani narxida aka, Namanganda beriladigan narxini aytaman. Endi buni skidka qo'yganimizda bilasiz, skidka darvozalarimiz faqat Namanganda chiqadigan narxini aytamiz. Salkam o'ka yarim barobar. 1 metr kvadratni 600 ming so'mga universal mavzu kanalidan chiqdi. Shu darvozangizni ko'rib desa beraman. Demak, darvoza yarim narxiga sotiladi. Ha, 1 metr kvadrat shuni 1 million so'mdan sotilyapti. Lekin 2 dona darvozamizni videoni anchadan bir qilmaganimizni sababidan ikkitasini aksiya narxida beraveramiz. Mana shu darvoza va shunga o'xshash darvoza yarim narxiga beriladi. Ikkita shu darvozadan bir xilda bor. 3.40 ga 3.48. 3.27 ga 3.48. Ikkovi ham bir xil. Ikkovi ham bir xil, bir xil ko'rinish. Hozir kvadrat metri nechi bil? 1 million so'mda. 1 million so'm, o'shani yarmida. O'shani endi 1 million so'm bo'lsa, Namanganda chiqadigan 600 ming so'mdan kvadratni beraman. Salkam yarmida, yarmida endi. Shtampovkali darvozani ham 600 ming so'm, 700 ming so'm sotilyapti. Shtampovkali darvoza narxida listli diplomat darvoza bo'lsin. Har birta chiqargan videoyimizda oka bundan buyog'iga 2 ta 3 ta darvozani shu yarim bahosiga berib video qolamiz. Ey gap yo, bittadan like bosib qo'yamizda. Biz mana shunga o'xshash yana bitta darvoza turibdi, mana buni ko'ramiz. Endi bu darvozamiz. Xitoy tumbali, Buxoro gulli fasonli darvoza deymiz. Tepasi Xitoy buqa deydi. Mana koronalari bilan. Buni ham kraskasi xuddi bundan oldin tushuntirgandek rossiyskiy Vika kraskada bo'lgan. Buni aka 1 metr kvadrati 650 ming so'm sotib kelinayotgan. Buni bundan buyog'i aka buni 1 metr kvadrati 600 ming so'mda. 50 ming so'm tushdi. 50 ming so'm tushirib beramiz. Buni metrariga keladigan bo'lsak, tagi tomoni shvellar, obязательно bizda hamma darvozalarimiz shvellar bo'ladi. Yo'llar profil. Listlar. O'rtasi ham 1.3. Mayda kadagi ham 1.3. Hamma darvozani ishlari va shtampovkasi 1.3dan bo'ladi. Ba'zi darvozalarda o'rtasidagi faqat asosiy listi 1.3 bo'ladi, tagi pastlar 0.9 listi bo'ladi. Bunda hamma listini 1.3 qilib 600 ming so'mdan qilib beramiz. Shunda bu nechiga nechi hozir? 3.70 ga 3.5 razmir. 13 kvadrat. Siz pulini hisoblab turing, biz mana profillarni ko'rsatamiz. Do'stlar, mana ko'ringlar. Xo'p. Gap yo'q. Qancha bo'ldi? 7 million 800 ming so'm. 7 million 800 ming. O'zbekiston bo'ylab dastavka, ustanovka hamma yo'q ichida aytilgan summaning ichida. Gap yo'q. Xo'p, endi biz buni ko'rdik, nimani ko'ramiz endi? Endi o'sha hozirgi kunda 2023-yildagi bundan oldingi chiqargan videolarimdagi eng trendda bo'lgan darvozani ko'rsatamiz. Mana bu darvozamiz. Iyo, mana buni qarang, mana buni. Shtampovkali darvozani eng qalin, eng qimmat varianti, lekin shu puliga yarashasi. Shtampovkami shu? Shtampovka bu. Hamma shtampovka bilan listni jamlab turib,
oxirgi fasondagi shtampovkalardan bittasi. Kraskasi yangilik, figurasi yangilik, hamma narsaga yangilik kiritilgan. Eng oxir usundan darvoza. Bunda oka. Diplomat darvozaga ham bizda shvellar bu, buni ham ikkita yoni, tagi qismi shvellar bo'ladi. Shvellar. Listlar. Katta ko'zi, mayda ko'zi, silikon hamma listokka 1/3dan bo'ladi. Bu qalin, eng oxirgi list qalinligi hisoblanadi. Kraskaga obязательно kraskani oldi, gurum topga sepiladi. Kraskani sepamiz. Ustiga zaishni laklaga cho'rilgan. Buni eng asosiy e'tibor beradigan joy to'ka mana bu. Vibra nima bilasiz? Vibra nima vazifasi? Bajarishi. Mustahkam ushlaydi, do'q do'q. Albatta, orqasida oldida suvarka bo'ladi. Mustahkamlashini va orqa ko'rinishini ko'rsatamiz. Hali orqasi ham zo'r, mana gap yo'q. Netslov dedi. Ha. Yana buni e'tiborli jihat oka, bunda ham o'shaligi qimmat darvozalarga qo'yilgan nerjiveka. Alkafon emasmi? Alkafon emas, unikafon emas. Haqiqiy nerjiveka bu. Ochmaydi, zanglamaydi. Zo'r. Mana bu ko'zlariga e'tibor beramiz. Lazerni qilib o'yilgan. Da. Yarmi qo'l mehnati, yarmi shtampovka. Kelishuv asosidagi darvoza ekanda, shtampovka bilan qo'l mehnati rabot. Xudo xolasa fasad tanlamadi. Libo uyga yarashaveradi. Hashamatlimi, oddiymi? O'sha tomoni zo'r. Endi buni rosa gapirdingiz, narx-navosi qanaqa bo'ladi buni? Oka, 1 metr kvadrati 700 ming so'mda, oka. Shu qimmatmasagan 700 ming so'm mehnatga arziydi, salkam qo'l mehnati. Albatta, razmeri 3,5 metrga 3,5 metr, opsi summasi 8,5 million so'm bo'ladi. 8,5 million so'm bitta mana shu. Ha, tayyor mana kimga? Hamma xizmatlar ichida. Albatta, kimni joyiga 3,5 3,5 darvoza kerak bo'lsa, tayyor nalichi turibdi, xohlasa zakasasiz o'zi tayyorlab ham beraveramiz. Demak, yoqqan bo'lsa, do'stlar, nomer turibdi, telefon qilasizlar, ana yerdan o'tgan safar ko'rsatuvda ko'rsatganmiz. Ana chiroyli darvozani ko'rsangiz, Qobulxon darvozasini ko'rasiz. Ya'ni videoni boshida eski darvozalar va yangi darvozalar deb yozib qo'yilgan. Aytgancha bu yerda mana kvartira eshiklari turdan, har xil turdan bor, mana zakasi beraverasiz. Biz esa hozir nima qilamiz? Endi biz eski darvozalarni ko'ramiz. Eski darvozalar. Aksiyaga tushgan darvozalarimiz oldi. Eski darvozalar o'zi bilan cheklanib qolmaymiz. Aha, u aksiyada. Ketdik bo'lmasam, qani eski darvozalarni ko'rishni boshlaymiz mana bu yerda. Endi mana bu eski darvozalar bular qanaqa darvozalar? Oka, bu bilaman. Bular hammasi yangi darvozalarimiz. Mana bu yerlarda. Bu yerda turib qolgan, haliga vetrina turib eski qolganlari ham bor. Aksariyat qismi yangi darvozani pulini arzonlatib qo'ydi. Universal mavzu kanalidan chiqdi deysa, qulay-qulay narxlarda qilib beraveramiz. Demak, universal mavzu kanalini aytsa, qulay qilib berasiz. Albatta, oka, albatta-da. Mana bu darvozalar qanaqa darvoza o'zi? Ishlatilganmi, ishlatilmaganmi yoki reklamada turganmi? Bu oka yangi darvoza. Yangi darvoza, ishlatilmagan, kraskasi bo'yatganimizdagi Yaroslavskiy, Vika kraska, Rossiyskiy kraska. 1009, profili 5:3, zamogini qo'yib beramiz. Bunga zamog qo'yilmagan. Reklama tushsin deb sraz olib chiqdik. Buni oka 1 metr kvadratini 390 ming so'mdan qilib beramiz. 390 ming so'm. Albatta, oka. 1 metr. Bu 1.5 kvadratli darvozamiz. 4 million 100 ming so'm, to'g'ri keladi. 4 million 100 ming so'm, mana shu. 4 million 100 ming so'm bu oka aytayotgan summa bu. Aksiyaga tushgan narxni arzonlatib qo'yganmiz. Namangandan beriladigan narx oka. Eski darvoza, vitrina turib qolgan darvoza, shu arzonlatilgan darvozalarimiz aytayotgan summamiz Namangandan beriladigan summa. Dastavkasini kelishuv asosida yengillatib chiqarib gaplashib, adres aytsa chiqarib olaveramiz. Buniki qancha kvadrati? Ha, buni razmeri oka 3 metrga 3 metr. 3 million 550 ming so'm. 3 million 550. Yangi darvozani 3 million 550 ming so'm. Barob darvozani qarang. Hozir keldan ko'rib ustiga keldingiz. Mana bu. Mana bu. JCB rangli. Da. Na buni e'tiborli jihat oka, boy boshda ko'rsatdik videoda. Xo'sh. Hammer kraska sepkanmiz. Hammer kraska. Ham pulini darvozani arzonlatib qo'yganmiz. Na buni kira. Qancha buni bir Milano zamoglari bilan 410 ming so'm oka. 410. 1 metrga 410 ming so'm. Arzon ha, qaranglar. Qalinligi necha dedingiz? Qalinligi 09 lis. 09. Profilimiz 6:4, senasi 1:1. 1:1. 1:1. Endi bu darvozamiz razmeri. Iniga 3,5 metr, balaligi 3 metr. 3 metr. Endi hozir qaysi darvozani ko'ramiz? 4 300 ming so'm aka, mabodo olib summasi. Kimni joyi 3,5 metr darvoza tushsa, 4 300 ming so'mga tayyor turibdi. Kraskasi o'chmaydi, ko'chmaydi. Mana buni ko'ramizmi endi? Albatta, o'zi zo'r bo'yi. Yangi chiqqan fasonimiz.
yostiqchali, chiziqchali fason. Eng oxiri chiqqan moda. Kraskasi buniki ham oka. Hammer kraska ko'chmaydi bu. Buni razmeri oka. Iniga 380, balalik 3 metr. Bu ham 410 ming so'mning varianti. 1 metr kvadrat 410 ming so'm. Opis summasi 4 million 670 ming so'm. 4 million 670. 400 dollar ham bo'lmaydi. Zamoglarga qo'yib tayyor qilib qo'ygan yangi darvoza. Mana bu darvozamizda bo'lib turibdi. Klientlarga qaraladi. Bu kraska kelib, mijozlarimiz xudo xolisi serob. Ini 370. Balalik 320. Bu orqa tomoni. Mana bu oldi tomoni aka mana. Visya qalinligini ko'ryapsiz. Haqiqiy chista 09 di. Profilda 6 ga 4. Qancha buni kvadratda? 410 ming so'm variantda chiqdi. Zamoglarni qo'yib beramiz. 370 ga 320. Opsumi 4 million 850 ming so'm. Shu katta tomoni. 850 ming so'm. Indoka, xo'p. 390 ming so'mlik, 410 ming so'mlik variant. To'xtang, mana ham aytib qo'yaman mana buni. Mana bu salkam 96-yillardagi. Ha, ishlab chiqqan truba qubbali rabochiy darvozamiz. Razmeri iniga 295, balalik 3 metr. Buni oka 2,5 million so'm. 2,5 million so'm shundoq berilishi. Lekin baquvvat darvoza. Конечно, baquvvat. Trenddagi hammer kraskamizda endi mana bu fasonga qilganmiz. Iniga 3 metr, balaligi 280, listini qalinligi 1.3. 1.3. Profilni 6 ga 4 qora sergili Milano zamoglari bilan. Shu darvozamizni endi arzonlatilgan deyildim, yangi ishlamagan darvozamiz 450 ming so'mdanga ham 1.3. Hammer kraskali darvozamiz turibdi. Endi opis summasi, baroqa. 3 metrga 280. 3 milyon 800 ming so'm aka. 3 milyon 800 ming so'm mana shu darvoza. Ko'chmaydi. Listi 1.3. Sovet paytdagi darvozalar. Har xil darvoza. 1 million so'mdan boshlab oka, bu sovetskiy darvozalarimiz 2 million so'mgacha narxi. 1 million so'm, 1.5 million so'm. Archeli darvozamiz 1.5 million so'm. 1.5 million so'm mana bu darvoza. 3 metrga 3 metrli archelini qalin varianti ponni kesaklari konteynerlikdan bo'lgan 2.5 million so'm bundan narxi. 2.5 million so'm. Endi mana bu darvozamiz oka. Ko'proq o'sha Voha tomon, Toshkent tomonlarida darvozani kirib chiqishi katta qora tashqariga ochiladi, aka. Mana. Vodiyda ko'proq ichkariga ochiladi. O'shaning uchun biz ko'p ichkariga. Sakas osodi rosa ko'pchilik so'ra tashqariga ochilgan darvoza kerak deb mana. Kraskasi buniki ham shu Trenddagi hammer kraska, mokri asfalt. Milano qora zamogimiz, listli 1.3. Buni ham endi aka mashinada hamma narsa zo'r holatdagini 450 ming so'mdan 1.3li qamya darvoza to'plam bo'lmasa kerak. 450 ming so'm bilan. 1 metr kvadrat 450 ming so'm. Razmeri kimga tushadigan bo'lsa, iniga 320, balaligi 330. Libo texnika kirib chiqadi. Bu yerda chekkada odam qatnagani kichkina eshik ichkariga ochiladi, katta qonot tashqariga ochiladi. Opis summasi. Opis summasini aytasiz. 4 million 750 ming so'm. Mana oka 1.3 ga 1. Kraska hammer kraska ko'chmaydi bu. Garantiyasi bor buni. Bular reklamada qolgan, lekin. Ha, mana bu darvozalarimiz masalan turibdi, reklamada qolgan darvoza. Reklamada turib qolib ketgan. Turib eskib qolgan, lekin ishlamagan. Ishlamagan. Ha, kraskasi u yoq bu yoqda ozmoz ko'chganlari bor. Razmeri ini 3.5 metr, balaligi 3.5 metr. Buni summasi 4 million 600 ming so'm. 4 million 600 ming so'm. Mana bu darvozamiz turibdi, yangi darvoza. 3.5 metr bo'lsin, lekin kalitkasi yonida ham bo'lsin deganlarga. Ini 3.5 metr, balaligi 3 metrlik darvozamiz. List qalinligi 09, profilda 6 ga 4, qora 1-1 sergili. Buni 1 metr kvadrat 400 ming so'mdan to'g'ri keladi. Opish darvozaning summasi 4 million 200 ming so'm. 4 million 200 ming so'm. Mana bu orqada turgan darvozamiz turibdi, aka. Yangi ishlatilmagan, reklamada turib eskib qolgan. Ini 3 metr, balalik 3.5 metr. Xo'sh. Darvozamiz opish summasi 4 million so'm. 4 million so'm. Mana bu chi? Bu darvozamiz yangi ishlamagan, lekin Gurun topga mana bu. Kraska emas. Gurun topga holatda. Kraskasi arzonroq tushadi. Listi 1.3. Tagi tomoni konteyner shvellari. Uni chiroyli darvoza. Profilda 6 ga 4. Hop, oka buni razmeri iniga 390, balaligi 3 metr. Puli 4 million so'mga to'g'ri keldi. Shu kattakon darvozamiz 1.3li, gurun topga, zamoga hamma narsa tayyor.
4 milyon so'm. Faqat kraska sipolsa bo'ldi ekan, gruntovkasi o'zi kraska bo'lib ko'rinadi. Uchastka, yangi uchastka qilitganlar bu ayni muddao nimaiki vaqtincha qo'yiltiriladi. Mashinaga u yoq bu yoq qirib qo'yish mumkin bitmagan uchastkalarda. Buni qo'yiladi. Gruntovkasi bor, zanglab chirib ketmaydi. Listlari qalin. Profili zo'r. Xizmat qilaveradi. Endi mana bularni ko'rib qo'yaylik, to'g'rimi? Ishlab chiqqan darvozalarimiz orqa tomon, tom orqa deydi, o'sha tomonlarga qo'ygani. Razmer eni 2 metr. Balalik 2,5 metr. Archali darvozamiz ishlab chiqqan rabochi holatda. Summasi 1 million 800 ming so'm. 1 million 800 ming so'm. Nima yana bitta gapimiz bo'ldi. Nimaga hammer kraska ko'chmaydi? O'zimga o'yarim bo'lib ishonch bilan gapiryapman. O'sha archali darvoza kami 15 yil xizmat qilgan, zangor svetdagi, moviy. O'shani kraskasi hammer 15 yildan shu holat bo'ladi, ko'rib turibsiz. Bitta ham ko'chmaydi. Lekin ozmoz o'tishi mumkin. Ba'zi darvozalar 2-3 yilda o'sha kraskasi ancha palasi bo'lib ketadi. Bunda unaqa muammo bo'lmaydi. Mana orzolatilgan darvozalarimizda 3 metrga 3,5 metr. Puli 4 million so'mlu. 280 ga balaligi 3 metrli tagi shvellar, hamma listlar qalinda bo'lsa 4 million so'mlu bu. Qalay variant. Va sovetskiy darvozalarimiz aka, mana ikkita yon tomon kesaklar turibdi. Narxi 1 million 200 ming so'mlu. 1 million 200 ming so'mlu. Otaraqda ham bor. Serob. Razmeriga, holatiga qarab summasi chiqadi. Masalan, mana bu 1,5 million so'm. Orqasida 330 ga turibdi. 1 million 800 ming so'm. Oldida mana darvozalar ustida yuribmiz. Mana o'kamani darvozamiz turib, shu sovetskiy holati normalni. 3 metrga 2,5 metr. Puli 1 million 700 ming so'm mana kesaklari. Mana darvoza lis. Materialni hisoblansa ham yo'q. Yaxshi. Archali darvozamiz ozroq xohlaganlarga 2,20 ga 2,40 atrofida razmer. Kimlargadir kerak edi shu darvozalar. 1,5 million so'm o'ka narxi. To'g'ri. Kottejdan chiqqan darvozalarimiz komplekt 370 bo'ladi, balandligi kattasini 2,5 metr bo'yi, pastini kichigi 2,20. Komplekt 2 million 400 ming so'm. Mana bu yangi darvozamiz skidkaga tushdi. Razmer iniga 3,5 metr. Balandligi 3.65. Yangi ishlamaga devul kraskali. Buni 4,5 million so'm. 4,5 million. Mana bunisi 3,5 ga 3,5. Buni 4,5 million so'm. Kvartira eshigini eskilari qanchada? Kvartira eshigini yoki eskilari mana 700 ming so'mli variant bular. 700 ming so'mli. 700 ming so'm. Bu yerda ham bor ekan. Iniga 3.65. Balandligi 3,5 metrli list kraska bo'lmagan yangi darvozamiz list 1-3. Profili mana 6x4 qora 1x1 profil. Qanaqa bo'ladi desa, mana jivoy holat. Mana metal qora, list oq. Mashina buni olsa bo'ladi. Tushunarli. Mana kvartira ishlari nechi puldan? Bular 700 ming so'm, 700 ming so'm, 500 ming so'm, 1 million 200 ming so'm bu yangi. Mana bu chi, mana bu archi. Bu naqshinkor darvozamiz, ini 3, balandligi 3,5 metrida. Hoz sotildi. Baraka bo'ldi. 2 million 200 ming so'm sotildi. Sotilib ketdi, afsus, lekin bu. Mana bu yerda endi yana sovet paytidagi eski darvozalar. Bor, nechi puldan bular? Mana bu ini 3. Balandligi 280. Ikkita yon kesaksi bor, 1,5 million so'm. 1,5 million so'm. Ha, kichikrog'i 2,70 ga, balandligi 2,5 metr. 1 million 100 ming so'm mana. Moviy ko'k rangdagisi. Rasmlari bor, o'sha har xil rasmlari kundan-kunga kelib almashib ketib turibdi. Serob, xolos eskisi. Xullas, bu yerda darvozalar juda ham ko'p, yangi darvoza, eski darvoza, o'rtacha darvozalar. Darvoza sohasida sizga telefon qilsa, Qobulxon tez ko'taringlar, lekin nechchi nomeringiz o'shunaqa tez ko'taradigan nomeringiz? 91lik 356 0006. 90lik 740 2002. Telegram, WhatsApp, Imo shu nomerlarga ochilgan, javob beramiz. Keyin darvoza zakaz qilsa, tezroq yetkazib berasizlar. Stampovkali darvozalarimizga zakaz qilib yetkazib berish muddati 15 kun, 2 hafta. Listli diplomat darvozalarimizga yetkazib berish muddati 1 oy. 1 oy. Tushunarli. Do'stlar, biz esa mana shu yerda ko'rsatuvga yakun yasaymiz. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.